Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî yessara lenel Kur'an. El-Kâil fi kitâbih: "Fekra'û mâ teyessara minel Kur'an." Ves-salâtu ves-selâmu alâ seyyidinâ Muhammed, ellezî kâl: "Hayrukum men taallama el-Kur'âne ve 'allemahu, fetaallamû ve kra'ul Kur'an." Kur'an-ı Kerim'ni öğrenişini bizge oson qilib qo'ygan, Kur'an'dan müyesser bo'lganingizcha o'qing degan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rganib, uni boshqalarga o'rgatganingizdir. Qur'onni o'rganinglar va uni o'qinglar deya marhamat etgan Rasulimizga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aziz Qur'on muxlislari. Bugun mana siz bilan yana diydorlashib turibmiz. Bugun va layalin ashr, 10 kechaga qasam deb nomlangan Qur'on o'rgatuvchi turkum ko'rsatuvimizning 8-ci sonu, 8-ci günüde siz bilen didarlaşıp durumuz. Ötken gelge dersliğimizde, derslerimizde birkaç kaydalarını örgənib ötdik. Birkaç məşğulatlarını qılıb ötdik. Vasıl, vaqf, ibtida, hamzanın bağlaucu və vasliyye, bağlaucu və qat'iyye görünüşlerini örgənib ötdik. Bugün isə qıraatka dair yine muhim kaydalardan bir neştesini örgənib ötəmiz. İnşallah bularını örgənişini ham biz asan üslubdə çüntürüb və məşğulatlar bilən müstahkəmləb qoyuşka hərəkət etəmiz. Bugün məd, təfxim, tərqiq və Allah ləfzini oxuşka dair kaydalarını örgənib ötəmiz. Məd digəni, çözüş digəni. Qıraat ilmi, təcvid ilmi istilahı da məd deyib, ünlilerini, çocuk ünlilerini biz bilgen asıl çocuk ligi ilk hareketten artık çözüşke maddi iledi. Mesela biz şu vaxt geçe örgengenimiz mesela alifini kitabun deyip iki hisse, kıska ünlüge nisbeten iki hisse çözüp aytip, mana şu çocuk ünlüyü deyip örgenip geldik. U haqida ham, i haqida ham mana şunda könikme hasıl kılıp aldık. Lekin mad degen kayda var. Unga ko'ra o'sha unliklar ikki harakatdan ham ko'p cho'ziladi va bu Qur'oni Karimga xos qoidalardan hisoblanadi. Men hozir so'zimni yozib tushuntirsam qulayroq bo'ladi deb o'ylayman. Masalan, biz o'rgangan so'zlardan biri ma'un so'zi. Ma'un. Biz ma'an shaklini o'rgandik, ma'un farqi yo'q. Agar Qur'ondan boshqa joyda bo'lsa, bu ma'un o'qiladi yoki ma'an o'qiladi. Lekin Qur'oni Karimda mad degan qoida bor, bu Qur'onga xos qoidalardan. Na hadisda, na boshqa adabiyotlarda bor. Faqat Qur'onga xos. Mana ma'an so'zi masalan alif cho'zib o'qiladi. Qancha cho'ziladi desa, 2 barobar cho'ziladi. Eng kamida 2 barobar yoki 2 yarim barobar. Ya'ni bu alif a unlisi, cho'ziq a unlisi 2 barobar cho'zilsa, ko'paytirilgan 2 desek, demak 2 ta a hisobida cho'ziladi. Eng kamida A bitti bosa, mesela ma'un bosa, iki barabar bosa ma'un bo'ladi. Endi iki yarım barabar ham çözülüşü mümkün. Unda biz mana bu çözük anı qanday hisoblardik. Biz bunu iki barabar kıska ünlüge nisbeten iki barabar çözük aytiladi deyirdik. Demek bu ikkita a'ga to'g'ri keladi. İkita a plus çözük a bo'ladi. A
çali çözüldü. Şimdi biz bunu iki yarım beraber çözülgen dediğimizde, kıraat ilmi istilahı da bana şu müddetli ada etiş malum müddetini algen kaydelerde istilah kabul kılınken hareket degen. Bir hareket, iki hareket, üç hareket, dört hareket, beş hareket, altı hareket deyip aytiladi. U qanday? Mana bu bitta ani, bitta undosh bilan aytiladi. Arab tilida odatda bir necha bor ta'kidladik. Arab tilida odatda unlikni o'zi aytilmaydi. Masalan, bani ani b bilan qo'shib aytamiz. Ba. Mana shu ba ga qancha vaqt ketdi? Shu bir harakat deyiladi. Demak, agar mana bu ma'un so'zini biz Qur'on qoidasiga ko'ra o'qisak, yo 4 harakat yo 5 harakat cho'zishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu ma'un so'zi aytaylik, mana ma bo'lsa bu 1 harakat, 2 harakat, 3 harakat, 4 harakat yoki mana yoki 5 harakat. 4-5 harakat cho'ziladi. Ma'un bu yoqda. Ma'un. Ma'un. Agar 4 harakat bo'lsa, masalan, ma'un 4 harakat. Yana bir harakat qo'shamiz. Ma'un bo'lsa, bu 5 harakat bo'ladi. Demak, Qur'on Karimdagi mad qoidasining xususiyati mana shundan iborat. Mad qoidasida qaysi unli mana shunday mad qilib o'qilishini anglatish uchun o'sha unli ustiga to'lqin simon belgi qo'yish mushaflarda demak joriy etilgan. Bu belgi nimadan olingan? Bu belgi maddun so'zidan olingan. Arab tilida mad so'zi mana bu shaklda yoziladi. Maddun. Shuni qarang. Buni sal mundoqroq cho'zibroq yozsak, shuni mana bu tomonini olib tashlasa, bu yog'ini sal olsa, mana aynan o'sha shakl kelib chiqadi. Mana bu to'lqin simon shakl. Mad belgisi maddun so'zidan olingan. Ana o'sha belgi qo'yilgan joyda, demak, unliklar tabiiy cho'ziqligiga nisbatan 2 barobar, yoyinki 2.5 yo 3 barobar cho'ziladi. Qachon qancha cho'zilishini biz mana bu ekrandagi misollar orqali o'rganib olamiz. Mana bu mad belgisini mad alomati deyiladi. Bu mad bejizga o'zidan o'zi, ya'ni uchragan joyda cho'ziladigan demak holat emas, balki buning asosi bor. Uning asosi nima? Mad, ya'ni cho'ziq unliklar 2 harakatdan ortiq cho'zilishi 2 ta sababga bog'liq. Birinchisi sukun, ikkinchisi esa hamza hisoblanadi. Demak, agar mad harfidan keyin sukun kelsa, ya'ni cho'ziq unlikdan keyin sukun kelsa, o'sha unli 6 harakat miqdorida cho'ziladi. Qur'on Karimda mad harfidan keyin ochiq sukun kelgan holat faqat bir dona. Mana shu al-ana so'zi. Buni ham biz yozuvda ko'rsatamiz. Demak, unliklar, cho'ziq unliklar odatda qisqa unliga nisbatan 2 barobar cho'ziq cho'zilar edi, lekin 2 ta sababga ko'ra ular undan ham cho'ziq talaffuz etilishi mumkin, balki ba'zan bu narsa qiroatga ko'ra vojib hisoblanadi yoki lozim deb aytiladi. Unliklar, biz bilgan unliklar mana a, i, u edi. Ani olashgan holati ham bor. Mana bu a, i, u, o unliklari yozuvda alif bilan, vav bilan, ya bilan ifodalanadi. Alif fathadan keyin keladi, vav zammadan keyin keladi, ya kasradan keyin keladi. Buni biz yaxshi bilib oldik. Aynan mana shu mad harflaridan keyin birinchisi sukun kelsa, sukun kelsa yoyinki mana bu yumaloq belgi shaklida kelsa, biz mana shu mad harflarini 3 barobar
çözük telaffuz etmemiz. Yani altı hareket çözük etmemiz. Mad harflerden keyin sükun kelişi Kur'an-ı Kerim'de asasen şeddeli harflerde üçreydi. İkilengen undaşlarda üçreydi. İlla bir gine cayda, bir gine sözde sükunlu açık görüşümüz mümkün. O kaysa, o Yunus Suresi'de geledi. El-ane kelimesi. Kur'an-ı Kerim'de böyle şimdi Arapça böyle yazılırken. El-ane. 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 Biz bana şu sözünü altı hareket miktarında çözemiz. El-ane deyip çözüp ayetemiz. Lekin bunda mad harfiden keyin sükunning açık kelişi fakat bana şu kelimede bar halas. Bu kelime Firavun'a nisbeten aytilgan. Firavun g'arq bo'layotib men bo'ldi Musa'nı, Banu İsrail'ini iman, Banu İsrail iman keltirgan, Allah'a iman keltirdi degende Allah el-ane ve kadar asaydı degen. Endi mi? Sen qiladiganingni qilib osiyligini rosa avjiga chiqardingku degan ma'noda unga rad javobi berilgan iymon qabul qilinmagan. Ana o'sha sözde, men aynan mana shu, ana shu oyatda aynan mana shu söz keladi, u faqat Qur'on-i Karimda bir joyda. Qolgan joylarda, qolgan o'rinlarda mad harfidan keyingi sukun faqatgina ikkilangan undoshlarning tarkibida keladi. Masalan, biz hammamiz ko'pchiligimiz bilib o'qiydigan Fotiha surasidagi Valladallin degi söz. Addallin. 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 Mana şu joyda mana çözük ünlü kelyapti. A çözük ünlüsi kelyapti. Ondan keyin şaddali undosh kelyapti. Şaddali undoshning tarkibida biz aytib o'tganmiz. Birinchisi sukunli, ikkinchisi demak qo'yilgan harakat bilan, qo'yilgan harakat bilan bir yo'q harakatlantirib o'qiladi. Aynan mana shundoq, mana ad-dallin degan so'zda garchi ko'rinishda sükun körünmese ham şaddali ikkilengen undaş bo'lgani uchun onun birinchisi sükunli hisoblanadi. Başka şakalı aytganimizda mana şu sözden başka joyda mad harfiden keyin şaddali harf kelsa biz onu altı hareket miqdorida çözüp o'qishimiz lazım bo'ladi. Endi madning ikkinchi sababi bor. Hazır biz sükunni o'rgandik. Yani mad harfidan keyin sükun kelishini. Hazır misallarda yana qaytib ko'rib o'tamiz. Bu hazır qisqacha tanishib o'tdik. Endi ikkinchisi, ikkinchi sabab. İkinci sabab bu hamza. Hamza. Mad harfidan keyin hamza kelsa endi uni ham A tabii çözüklüğünden göre 2 yani 2 yarım barabar çözüldü. Yani 4-5 hareket çözüldü. 6 hareket çözüş en başka vakıf yani başka sebepler bilen buladı. Lekin asasen hazır biz bilişimiz gereği bu yani. Hamza bilen mad harfiden keyin hamza kelse o halde biz onu demek 4 ya 5 hareket çözüp okuşumuz gerek buladı. Demek mad harfidan keyin sükun kelsa, yani şaddali harf kelsa, yani haliginde sükun kelsa, onu biz alt harakat çözamız. Yani misalda görüşümüz mümkün. Amine deyip okuladı. Eğer madsiz bursa mesela Allahu
deb o'qilardi. Ta'murunni. Bunda ham 6 harakat cho'ziladi. Hozir biz quyidagi misollarda batafsilroq buni o'rganib o'tamiz. Endi hamza bilan madning cho'zilish holatiga to'xtalamiz. Demak, mad harflari cho'ziq unlini anglatib kelgan mad harflaridan keyin agar hamza harf kelsa, u holda mad harflari aytib o'tganimizdek 4 yoki 5 harakat miqdorida cho'ziladi. Bir harakat bu bir bitta unlini undoshga qo'shib aytishchalik vaqtga nisbatan aytiladi. Mad harfining hamza bilan kelish holati 2 xil bo'ladi. Birinchisi muttasil tutash mad bo'ladi. Bunda mad harfi bilan hamza ikkalasi bir so'zda keladi. İkincisi munfasil mad deyiladi. Munfasil mad deyiladi. Mana munfasil mad bu demak hamza harfi bilan mad harfi ikkisi ikki so'zda kelgan madga aytiladi. Mana misollarda ko'rishimiz mumkin. Mana muttasil madning misollari a-ga, i-ga, u, u-ga. Ya'ni a, i, u unlilari uchun bittadan misol. Mana ja-a so'zi. Bu joyda alifdan keyin hamza bir so'zda kelyapti. Bular bu bir so'z hisoblanadi. Alif bilan hamza bir so'zda. Buni agar matsiz aytsangiz ja-a bo'ladi xolos. Ja-a bo'ldi. İkinci misol i-ga. Si-a cho'zganda uzmasdan cho'zish kerak. Si bo'lmaydi. Si-a Si-a matsiz bo'lsa si-a bo'lar edi. Quru-u bu demek u unliga misol madli vavga. Agar mad bo'lmasa quru-u bo'lar edi. Mad Qur'onga xos qoida bo'lgani uchun solishtirib qo'yilyapti. Endi muttasil mad bu, munfasil mad esa mad bilan hamza ikkalasi ikki so'zda keladi. Mana biz misollarda ko'rishimiz mumkin. Buni payqash qiyin emas. Mana va ma alohida so'z, utitum alohida so'z. Mad va ma so'zida turibdi, utitumda hamza turibdi. Ikkalasi ikki so'zda turibdi. Bunda ham cho'ziladi. Lekin bu ikki so'zdagi mad hisoblanadi. Va ma utitum u bunga qarab o'qisak ham bo'ladi. U faqatgina solishtirish uchun va ma utitum bo'lar edi agar mad bo'lmasa. Inni ara bu iya misol va lahu ajruhu bu uga misol bo'ladi. Madning ahamiyati shundaki mad hamzaning aytilishiga yordam beradi. Ya'ni hamzani hamza aytilmay qolishi mumkin. Mana masalan ma deb hamzaga til kelmay qolishi mumkin. Ya'ni va ma utitumda va ma utitum bo'lsa, va ma utitum hamza tushib qolishi mumkin. Va ma utitum deganda hamzani aytish oson bo'ladi. Madning bir foydasi shu. Va bu faqatgina qiroat imomlaridan naql qilib o'rganilgan birovdan birovning ixtirosi o'zicha topgan qoidasi emas. Mad lozim ustida mashq qilamiz. Madni o'zlashtirishning eng yaxshi usuli shu ustoz bilan birga mashq qilish, Qur'onni mujavvid odamdan tinglash hisoblanadi. Hozir biz mana shu madlar ustida siz bilan birga mashq qilamiz. Al-ana dallan wa hajjahu amina mudarrin
mana bu e'tibor beramiz, aliflarni biz yashilda berib qo'ydik. Ya'ni alifni ham, vavni ham, ya'ni ham, ya'ni mad harflari cho'zilgan, cho'zilishi lozim bo'lgan madlarni yashil rangda berildi bu e'tiborni yaxshiroq tortish uchun. Te'murunni. Hâffîne. أتحاجوني bu joyda e'tibor beramiz, mana alifcha, kichkina alifcha ham xuddi katta alifdagi cho'zib aytiladi. Soffatin. Sawaffa. Mana shular demak lozim madning misollari edi. Buni takrorlab yana birga mashq qilib, yaxshi o'zlashtirib olinsa inshaalloh bahonada harflarni yaxshi tanib, yana ham yaxshi tanib olinadi, yana ham nutqlar ravonlashib qoladi. Endi keyingi misollarni o'qiymiz. Keyingi misollarni men sizlarga qarab o'qib bermoqchiman. Toyinki talaffuzni o'zlashtirishga qulayroq bo'lsin. Hani'an. Mari'an. سواء سماء عائلا ماءً خلطاء هاؤم دعاء أرائك آباء سيئت سوء بريء فقراء bular muttasil madning misollari edi. Endi munfasil madning misollarini ham mashqini ham qilib olamiz.
ربنا آمنا. في أي صورة هؤلاء إنا أعطيناك بما أوحينا إليك إلى طعامه أن يا أيها وجهه أهدى دعائي إلا ما أصاب يا بني إسرائيل إلى أهليهم. Ana demek münfasıl maşkının, Müslüman münfasıl maddinin maşkınlarını ham kılıp aldık. Mana şu bilen demek münfasıl maddinin ham maşkını kılıp aldık. Şimdi yangi bir kaydanı örgenişke ötemiz. O ham bolsa tafhim ve tarqiq çünçeleri. Tafhim ve tarqiq hakkında biz ilk derslerde yok işareler bilen bu hakta sözle ötkenimiz. Şimdi hazır batafsirroq atroflicha o'rganamiz va bu oldingi bilimimizni mustahkamlashga xizmat qiladi asosan. Tafhim degani bu yo'g'onlatish degani. Ya'ni nutq tovushini yo'g'onlatib haligi ulug'vor bir salobatli qilib talaffuz etishni tafhim deyiladi. Nutq tovushidagi ingichkalik, soddalik, oddiylik esa tarqiq deb nomlanadi. Nutq tovushlari Arab dilidagi nutq tovushlari aksari tarqiq. Tarqiq bilan talaffuz etiladi. Biz oldinda yo'g'on undoshlar deb 7 ta undoshni sanab o'tdik. Mana shu 7 ta undosh yana 7 ta undosh bular hammasi demak tafhim, ya'ni yo'g'onlik bilan talaffuz etiladi, hosil bo'ladi. Endi tarqiq 7 ta undoshdan boshqa undoshlar tarqiq etilar edi. Ulardan ham ayrimlari bazı o'rinlarda yo'g'on tafhim bilan talaffuz etiladi. Ular qaysilar? Ular 3 ta xolos. Alif, ya'ni cho'ziq unli, cho'ziq a unli, ikkinchisi ro, uchinchisi lam. Tafhim va tarqiq hodisasidagi asosiy holat o'sha oldingi darsda ham aytib o'tganmiz. Tafhimda demak yo'g'onlik bo'lgani uchun tanglayga ovoz urilib, yo'g'onlik hosil qilib chiqadi. Tarqiqda bu kaf, bu qof tarqiqda o'sha narsa, o'sha hodisa bo'lmaydi.
Endi birincisi a önlüsü dedik. Yani fatha, fatha ve alif. Yani kıska a ve çozuk a yoğunluk kesb etip a tarzda telaffuz etiladi. Bu yoğunluk kesb etişi kaçan boladı desa, kaçan ki tefhimli undaşlardan keyin kelsa, bu ham tefhim suratını aladı. Tefhimli undaşlar demek birincisi biz bilgen yoğun undaşlar hussa dağdın qiz degenimizdeki ha, sad, dad, ta, za, gayin, qaf. Mana şu harfler. Şu bilen birge quyida o'rganadiganimiz ra ve lamnin yoğun bo'lgan holatları demek tefhimli holat hisoblanadi. Ana o'sha holatlarda bu alif yoğun telaffuz etiladi. Undan boshqa joyda ingichka telaffuz etiladi. Alif yo'g'on bo'lganda qandoq u ingichka bo'lganda qandoq hosil bo'ladi? Mana suratlarda ko'rishimiz mumkin. Ingichka bo'lganda, ya'ni oddiy a, i, u deganimizda, oddiy a deganimizda, a deganimizda tovush to'g'ri tashqariga chiqib ketaveradi. Til orqasi yot holatda bo'ladi, past holatda, quyi holatda bo'ladi. Yo'g'onlik kasb etganda esa til orqasi ko'tarilib, halqum biroz torayadi. Do ro, g'o bo'lgani kabi. Bunda xuddi o'sha yo'g'on undoshlarda bo'lgan hodisa bu unlida ham bo'ladi. Tanglayga ovoz urilib tashqariga chiqadi. Ya'ni urilib tashqariga chiqadi. Bu mana shu bilan yo'g'onlik kasb etadi. Misollarda ko'rishimiz mumkin. Mana shu jadvalda mana ta birinchi ustunda ingichka undoshlar ta, za, sa, ha, za bo'lyapti. Ikkinchi ustunda demak yo'g'on tafhimli undoshlar kelyapti. Ulardan keyin a o'ga aylanib yo'g'on o tarzida talaffuz etilyapti. To, vo, to qisqa, vo, so qisqa, xo bu cho'zig'i, demak ro kabi. Alif qachon yo'g'onlik oladi deyilsa, demak yuqorida sanaganimiz 7 ta undosh, yo'g'on undoshlardan keyin va hamda ro va lam da ular yo'g'on bo'lgan holatlarda. Ro qachon yo'g'on bo'lardi? Ro qachonki fathali bo'lsa yo'g'on bo'lar edi. Va fathali va zammali bo'lsa yo'g'on bo'lar edi. Hozir biz mana misollarda ko'rishimiz mumkin. Ro fatha va zammaning ta'sirida yo'g'on bo'ladi. Buning uchun o'zi fathali bo'lgan bo'lishi mumkin yoki fathadan keyin kelayotgan bo'lishi mumkin. Ikkalasi holatda ham yo'g'on talaffuz etiladi. Robbana solishtiramiz. Rijalun, rijalun bu ingichka. Robbana bu yo'g'on. Arhamu bu yo'g'on. Min ajrin, rin bu ingichka aytiladi. Rusulan bu mana u bilan kelgan holatiga misol. Bu demak yo'g'on. Firqin, firqin bu ingichkasiga misol bo'ladi. Mursalun, murs, mursalun bo'lsa bu ingichka yo'g'onligi demak yetishmay qolgan hisoblanadi. Mursalun bo'lsa mana shunda ro yo'g'on aytilgan hisoblanadi. Qoribin, qoribun bu ingichka talaffuzi. Mana suratda ko'rishimiz mumkin ro yo'g'on bo'lganda tilning orqasi ko'tarilgan, mahraj o'sha ya'ni hosil bo'lish o'rni o'zgarmaydi, lekin tilning orqasi ko'tariladi. Ingichka oddiy aytilganda esa til orqasi ko'tarilmaydi. Buni ham mana suratda biz solishtirib olishimiz mumkin. Ko'pchilikda roni yo'g'on ayting desa, al ro deb aytib lab bilan uni yo'g'onligini ifoda etishga, hosil qilishga harakat qilish holatlari kuzatiladi. Bu yaxshi emas, bu xato hisoblanadi. Demak, ingichka bo'lsin, yo'g'on bo'lsin, u labning ishtiroki bilan, labning harakati bilan emas, balki tilning tanglay tomon harakati bilan hosil bo'ladi. Yuqorida o'tdi. Demak, unlilar hammasi ingichka bo'ladi, faqatgina a va uning cho'zig'i a unlilar yo'g'onlik hosil qiladi, qachonki yo'g'on tafhim bilan aytilgan undoshlardan keyin kesa dedik. Tafhim bilan aytiladigan undoshlar bular asosan husso dog'tin qiz 7 ta yo'g'on undosh va ingichka undoshlardan. Yo'g'on aytilmaydigan undoshlardan ikkitasi ro va lam. Lam yo'g'on bo'lgan holatda alif undan ta'sirlanadi. Ro qachon yo'g'on bo'ladi desa, ro demak a unlisi bilan kelganda va fatha bilan kelganda, fatha ya'ni fatha bilan
va zamma bilan kelganda u yo'g'on bo'ladi dedik. Endi lamchi, lam ham yo'g'on bo'ladigan holat bor. Avval uning talaffuzini o'rganib olamiz. Lam yo'g'on bo'lganda unda ham tirning orqasi tanglay tomon ko'tariladi mana. Ingichka bo'lganda esa bu holat kuzatilmaydi. Mana shu suratni biz yaxshilab solishtirib ko'zimizga yaxshilab o'rnashtirib olsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Lam qachon yo'g'on bo'ladi desa, lam faqatgina birgina o'rinda. U ham bo'lsa lafzi jalolada Alloh lafzidagina yo'g'onlik hosil etadi. Alloh lafzi deb Alloh kalimasiga aytiladi. Alloh kalimasi. Alloh kalimasida ham har doim ham yo'g'on aytilavermaydi. Balki fatha va zammadan keyin kelsa, ana o'shandagina Allohu deb bo'lib yo'g'on aytiladi. Masalan, minalloh ilalloh bu fatha bilan kelganiga misol. Hozir quyida misollarda biz zamma bilan kelganini ham o'rganamiz. Demak, mana shundoq fathadan keyin, zammadan keyin kelganda u lam yo'g'on aytiladi. Endi unday bo'lmasa, kasradan keyin kelsa. Mana kasradan keyin kelsa, bunda oddiy holatdagi ingichka suratida talaffuz etiladi. Billahi lillahi. Alloh kalimasidagina lamning yo'g'on bo'lishi bor. Unda ham faqat fatha va zammadan keyin kelgandagina bu holat yo'g'onlik kasb etadi, lekin kasradan keyin kelganda lam oddiy holatda aytiladi. Alloh lafzidan boshqa joyda lam yo'g'on aytilmaydi, doimo ingichka aytilishi kerak. Shu joyda Alloh lafzi haqida to'xtalamiz. Alloh lafzini men yozuvda ko'rsatib beraman. Buning istilohini. Alloh kalimasi mushafda mana shu suratda yoziladi, hozirgi mushaflarda. Mana bu hamza yavsliya, bu haligi aytilgan lam bilan kelayotgan hisoblanadi. Shuning uchun bu doimo bu Alloh kalimasidan boshlab aytganimizda, ibtido qilganimizda hamza va fatha bilan boshlanadi, a bo'ladi. Allohu. Allohu jalla jalaluhu kalimasi mushafda mana shu suratda yoziladi. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda hech qanaqa lamni cho'zishga, lamdan keyin unlikni cho'zishga ishora yo'q. Aslida bu joyda mana bunday alifcha bo'lish kerak edi. Mana shunda biz mana bu fathani cho'zib aytar edik. Ya'ni umumiy imlodagi umumiy holatga qiyoslansa, qiyosiy suratda mana shunday alifcha bilan bo'lish kerak edi. Lekin mushafda bu alifcha qo'yilmaydi. Nega? Chunki bu alifga hojat yo'q. Alloh kalimasi hech qachon alifsiz aytilmaydi. Alloh bo'lmaydi hech qachon. Alloh cho'ziladi. Shuning uchun bu alifga alif qo'yilmaydi. Va alif bo'lmasa ham xuddi alif bordaqa cho'zib talaffuz etiladi. Ba'zi mushaflarda, masalan, bizda oldin biz o'zimiz Qur'onni yodlashimizda o'zimiz o'qigan mushaflarda Abdurrahmon, Abdulmalik Qur'onlarida yoki o'sha imlo qoidada yozilgan Qur'onlarda mana shu Alloh kalimasida alifchani qo'yib qo'yadi. Alifcha qo'yib qo'yadi. Shaddan ustiga. Bu cho'ziqni anglatadi. Bu ham bir istiloh. Lekin madaniy mushaf uslubida yozilayotgan mushaflarda haligindek alifcha emas, balki fatha bilan yoziladi. Lekin biz fathani xuddi alif bordaqa cho'zib o'qiymiz. Allohu bo'lsin, billahi bo'lsin. Cho'ziq talaffuz etiladi. Mana shuni unutmasligimiz lozim. Ana endi Alloh lafzi ustida biz mashg'ulot qilamiz. Huvallohu. Radiyallohu. إِنَّ اللَّهَ orqadan takrorlab turamiz va bir narsani men ta'kidlab qo'yaman. Mana shu Alloh lafzini yo'g'on aytganda, Alloh lafzidagi lamni yo'g'on aytganda ko'p odamlarda oqilishning o'zi bor xolos, lekin lamning yo'g'onligi yetishmaydi. Masalan, huvallohu deb qo'yishadi. Huvallohu. Yo'q, u lam ingichka bo'lib qoldi. Huval
degendeki yoğun, huval degende yoğun buluş gerek. Huvallahu. Şa'a Allahu. Vallahu a'lemu. Eradallahu nasrullahi liya'budullaha. İtibar verdik mana aldığınız misal. Hazırki okuyan cümlemiz bunlar zemmeden keyin Allah lafzı kelişige misal buladı. Fevekahumullahu yudillullahu. Bana ulamını yokan kalıp ayet koymasak gerek. Bu İngilizce. Yudil İngilizce. Yudillullahu feyu'azzibuhullahu bismillahi lillahi minallahi liwajhillahi billahi sabilillahi. Mana şu bilen Allah lafzının üstüde meşgulatımız ham yakunuga yetti. Endi icazetiniz bilen bugünkü derske dair topşiriklarını itibaringizge havale etemen. Fecr ve Beled surelerdeki medlerini tapayım. Ular yukarıda örgengenimiz medlerinin kaysi türüge kiredi. Kaysi bir kaysi türüge kiredi. Yani kaysi med türüden neşte keli yaptı. Kaysi surede neşte keli yaptı. Ben de şunu anıqlayıp defterge yazıp koyuş gerek buladı. Beyyine ve İhlas surelerdeki lafzı celala, Allah lafzı üstüde meşgulat kılamız. Yani o şey Allah lafzı bu surelerde neçte cayda keli yaptı, neçte mertte keli yaptı, kaysi biri yoğun, kaysi biri ingiçke. Bana bunlarını bir katar közden keçirip alamız. Bana şu bilen inşallah bugünkü meşgulatımız nihayesige yetedi. Bana şu bilen bugünkü sizge yetkez mahçup olgen malumatlarımız nihayesige yetti. Demek bugün biz juda ham muhim qoidalarini, xususan Qur'on-i Karimga xos qoidalarini o'rganib oldik. Inshaalloh bu Qur'on-i Karimni o'rganishga, o'qishga yaqinlashganimiz sari bu kabi qoidalarni ko'proq bilib olishimiz kerak bo'ladi. Inshaalloh ertaga yozilsa-da o'qilmaydigan harflar degan mavzuda siz bilan suhbatlashamiz va bu boradagi qoidalarni ham inshaalloh imkon qadar yengil suratda tushuntirib borishga harakat etamiz. Bugünkü dersimiz şu bilen demek ki nihayesi geyetti. Allah subhanahu wa ta'ala'dan haberçelerinizge muvaffakiyet tilab qolaman. Ertegeçe hayır etbarlarınız için teşekkür. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.